Kanunçilik Palatası'nın deputatı Rasul Kusherbayev. Rasul Kusherbayev 2020 yılda O'zbekiston ijtimoiy-siyosiy hayotida milliarder Alisher Usmonovdan ham ko'proq yorqin iz qoldirgan ko'rinadi. O'zbekiston Milliy axborot agentligi o'tkazgan so'rovnomada jamoatchilik Oliy Majlis deputatini yil odami deya e'tirof etgan. 8-yanvar kuni O'zbekiston Milliy axborot agentligining an'anaviy yil tanlovi 2020 natijalari e'lon qilindi. Rasmiy idora vakillari, ommaviy axborot vositalari, blogerlar va jamoatchilik faollari ishtirokida g'oliblarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tanlov orqali agentlik 2020 yil davomida o'zbekistonliklar davlat va jamoat tashkilotlari faoliyatidan qay darajada qoniqdi? Qaysi tizim faoliyati samaraliroq bo'ldi? Kimlar ijtimoiy-siyosiy hayot rivojiga ijobiy hissa qo'sha oldi kabi savollarga javob topishga harakat qilgan? 3 bosqichdan iborat tanlov qariyb 2 oy davom etib, so'rovnoma ishtirokchilaridan nafaqat yil odami, balki eng namunali hudud, eng namunali vazirlik, eng ko'p o'zgarish qilgan tashkilot kabi nomlarni aniqlashga ovoz berish ham so'ralgan. O'tkazilgan onlayn so'rovnomani 2 millionga yaqin ishtirokchi kuzatgan. Ijtimoiy tarmoqda eng ko'p ovoz olgan nomzodlar keyingi bosqichda qariyb 30 ga yaqin jurnalist va blogerlar tomonidan baholangan. 8-yanvar kungi taqdirlash marosimida o'zbekistonliklar propiska tizimining isloh qilinganini yil yangiligi o'laroq topgani ma'lum bo'lgan. Pandemiya davrida koronavirusga qarshi kurashib vafot etgan shifokorlar esa yil qahramonlari sifatida e'tirof etilgan. Tadbirning eng muhim qismi esa albatta yil odami nomining e'lon qilinish pallasi bo'lgan. Zalda o'tirganlarning aksariyati taxmin qilganidek, Oliy Majlis deputati Rasul Kusherbayev bu nomga loyiq ko'rilgan. Azizlar, sizning nazaringizda 2020 yilda kimni yil odami deya e'tirof etish mumkin? Dekabr oyida Milliy axborot agentligi e'lon qilgan yil odami nominatsiyasiga da'vogarlar safida pandemiya va Sardoba fojiasi asoratlariga qarshi kurash yo'lida o'zbekistonliklarga millionlab dollarlik ko'mak qo'lini cho'zgan milliarder Alisher Usmonov ham bor edi. O'zining ta'rifcha, Kusherbayev o'tgan yil davomida monopollarga va sinovlarga qarshi turish, hokimlarning noqonuniy qarorlariga qarshi kurashda jasoratli qadamlar tashlay olgan. Marosimdan so'ng jurnalistlar savollarga javob bergan Kusherbayev o'z orzusidagi Oliy Majlis qanday bo'lish haqida gapirgan. Oliy Majlis qabul qilayotgan o'sha hujjatlar, ya'ni qonunlar so'zsiz ijro etilishi mumkin bo'lgan darajaga chiqadigan joy bo'lishi kerak. Va men orzu qilgan Oliy Majlis hech kimni to'sibsiz kirib chiqish imkoniyatini ta'minlaydigan, odamlar istagan vaqtida hatto hujjati bo'lmasa ham kirib shu vakillar nima ish qilyapti, kirib kuzata olish imkoniyatini beradigan haqiqiy, eng shaffof, ochiq shunaqa joy bo'lishi kerak. Odamlar shuncha deputatlar ichida aynan sizni bu mukofotga loyiq ko'rganini sababi nima? Rasul Kusherbayevni haqiqatdan jon kuydirib ishlashidami yoki boshqa deputatlar o'z vazifasini to'la-to'kis ado etmayotganidami? Buni yaxshi o'sha kim ishonch bildirganlar qator bo'lsa shulardan so'ranglar, shu aniqroq aytadi. Hozir men yerni chuqurroq haydaganman, shuning uchun desam noto'g'ri bo'ladi-da. Shuning uchun men bunga javob bera olmayman. Lekin balki anaqa nima deydi? Endi tashqi ko'rinishim balki kimlargadir yoqqan bo'lishi mumkindir. O'zim aytadigan bo'lsam, balki savol javob qilishim, savol qo'yish yoki masala qo'yish, balki gapirishim kimlargadir yoqar. Lekin menimcha bu narsani olishga uni o'zi kamlik qiladi. Shuning uchun uni odamlardan so'rash kerak.